Assalomu alaykum. Slide ustiga Ahmadjon kanalida omad saqlayapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Yana bugun o'zimizni kaptarlarga ko'rsatyapmiz. Endi sotiladiganlarni ko'rsatib boramiz. Mana bu nar. Tulaygan narsa. Krasnogurt, qizil tosh. Kaptar endi tulovga kirib ketyapti. Dumlari o'syapti endi. U sotiladi. Narxi 150 ming so'm deyapti, so'mga. Dollarga emas. Bu nar chiqadi, toshni. Ha, bu mana sog'a aytyaptarimiz. Bilsanglar, kasalalar. Nafas olishlari qiyin edi. Dumlari yo'q buni ham. Bular ulas buni birinchi parta chiqdi. Buni oxirgi partiyani qop ketgani. Bunosu ancha oldin chiqib kichkina bo'lib kasal bo'lib qolib ketgan. Endi tuzaldi, yaqinda tuzaldi. Hozir ham sal tebrangani bor, lekin bahor sog'ayib yurib ketadi. И bu ikkalasi 150 ming so'mdan narx aytyapmiz endi. Bizimiz biroq yetmagan dedi, lekin kelish qolsa sotib olamiz. Tulab qanaqa qolib ketadi bilmayman endi. Lekin qizil to'shdi bo'lasiz. Bir maydanımızda moda var. Bunu ulas. Bana mesela bir gün donası var. Evet. Bu hem tülü oda kelleler bana. Bu kızla herkese moda. Üç adıya. Ama iki sonra dişi donları var. Hayalları da. Bir de gözü ak, bir de gözü donar. Çakır gözü. Chiroyli mana. Hozir kunda uchyapti, o'yinlari yo'q ekan, faqat uchadi. Qiziq qo'yganlarga. Buni ham narxi 150 mingdan bitta tushib beramiz lekin. Dastavkamiz kelib uydan ko'rib ketsa ham bo'laveradi, yo'q, shuni turishda olaveraman desa ham bo'laveradi, farqi yo'q. Kaptar mana bu sonada var i bu sonada ham bo'ladi, ikki sonada ham qizillari bor. Bu chumuru uchada o'ynamaydi, faqat uchada. Hozirda shu sotvoryapmiz, ko'pini ozaytiryapmiz ancha. Tonni ichi ochroq, endi qizarib ketgan bilmayman. Biroz bitir-bitir yumon ishlagan xolos. Mana shu bolasi. Amrizlar shu. Hozir kunga ham tushyapti lekin. Tonni och. Ochroq bolani qo'zib tonni. Qanaqa qizil. Otasini to'ni zo'ratdi, chunki otasi sotimiz degan. Bu chunimiz tiqilib qoldi. Mana otasida belida bordi, bolaga ham o'tib ketgan belida.